Uyimiz juda ham yaxshi, top. Samovarimizni aytmaysan. Bunaqa samovarni hech qayerdan topib bo'lmaydi. Hech aqlim bovar qilmaydi. Ilgari uysiz, samovarsiz qanday yashagan ekanman, a? Sen juda baxtlisan, Tutti. Ko'rmagan joying yo'q. Men bo'lsam hech qayerni ko'rmasdan uyda o'tirganim o'tirgan. Menga qara, Tutti. Biron yoqqa boraylik. Qayoqqa? Nima uchun? Biron yoqqa. Uzoq.